Koreyadagi judayam zo'r hisoblangan professional brend Cell by Cell'da bugun ofisiga keldik. Sizlarga обзор qilib ko'rsatib beraman. Sizlar uchun yangiliklarni gaplashgani kelganmiz. Hammanglarni xursand qilamiz. Hozir birma-bir sizlarga mahsulotlarni ko'rsataman. Qani, ketdik. Showroomiga kirib, har bitta mahsulotni sizlarga обзор qilib ko'rsatib beraman. Cell by Cell brendini bilasizlar, 2,5 yildan beri o'zimizni estetik shoplarimizda klientlarimizni yuzini holatiga qarab beramiz. O'zim Koreyada turib, professional kosmetologlardan aynan buni texnikalarni o'rganib, o'zimni mijozlarimga beraman. Yuqori texnologiyaga ega mahsulotlari yuzdagi har bir muammoni chuqur ildizidan davolashga yordam beradi. Bu yerda MTS apparati, mezoroller hisoblanadi. Serumlari juda ham kuchli, mezo ampulani birga bir effektini beradi, lekin bu inyeksiya orqali emas, mezoroller orqali kirgiziladi. Melaninni blok qilib, yuzdagi har qanday dog'larni yo'qotishga yordam beradigan vitamin C larni ham bilasizlar, anchadan beri klientlarimizga beramiz. Bu yordamida yuzidagi necha yilgi dog'larni yo'qotib, juda ham zo'r rezultatlarga erishib kelyapmiz. Cell by Cell juda ham ko'p klinik sinovlardan muvaffaqiyatli o'tgani sababli juda ham ko'p sertifikatlarga ega. Bu медицинский brend hisoblanib, har bitta sertifikati Koreya davlat testlaridan o'tkazilgan. Ikkinchi etajga chiqamiz, ofislarini sizlarga yana ko'rsatadigan narsalarimiz bor. By Cellda Koreyadagi juda ham kuchli kosmetologik, dermatologik markazlardan ham foydalanishadi. Bu brendni shunaqa katta variantlari ham bor. Biz распив ham sotamiz buni, qizlar. Kuchli tarkiblardan tashqari yana bu brendimizni o'ziga xos chiroyli estetik вид i ham bor, qizlar. Qaranglar, qanaqa idishlari ham chiroyli. Bularda grammi 160 milligrammdan, bir kishi ishlatsa 6-8 oyga bemalol yetadi. Cosmetics, and it also has contains like peptide or like Cell by Cell bizni kelishimizga shunaqa "Welcome to Cell by Cell" deb yozib ham qo'yishibdi, rosa ham xursand bo'ldik.